Tadbirkorlar diqqatiga. Ashrob bozori markazidan 19-chi raqamli do'kon sotiladi. O'ta qulayliklarga ega bo'lgan bu do'kon tadbirkorlarni kutmoqda. Barcha sotish uchun hujjatlari joyida bo'lib, narxi sizni qoniqtirishi aniq. O'ta ta'mirdan chiqqan bu do'konga siz xohlagan yo'nalishdagi tadbirkorlik ish faoliyatini yurg'azishingiz mumkin. Manzilimiz Ashrob bozori 2-blok 19-chi do'koni. Ya'ni Ashrob yozuvli yo'lakdan kirib o'ng tarafga burilasiz. Chamasi 50 metrlar yurgandan so'ng 19-chi raqamli do'kon keladi. Hozirda qizlar saloni bo'lib to'liq ish olib borilyapti. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon raqamlarimiz: plus 992 92 959 85 15. Dilbar opaga telefon qilishlaringiz mumkin. Qaytaramiz: plus 992 92 959 85 15. Dilbar opaga telefon qilishlaringiz mumkin. Rossiyskiy nomerlarimiz ham bor: plus 7 977 768 68 78. Nazim akaga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Qaytaraman: plus 7 977 768 68 78. Nazim akaga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin.